السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men taxminan 11 yil oldin bu yerga kelgan edim. Vaqt o'tishi umuman bilinmay qoladi. Sizlardan yosh bo'lganlar ulg'ayib qolgan bo'lsalar kerak. Ayrimlar ota-onalar bo'lib qolgan bo'lsalar kerak. Zohiran ham jamoatga Alloh taolo ko'p marhamat ato etgan. Bu yerda masjid bilan katta bir saroy, ofislar, kutubxona hamda boshqa qulayliklar ham muyassar bo'ldi. Shuningdek, masjid oldidagi uy ham kengaytirildi. Targ'ibotchining yashash uyi, mehmonxona va bir katta saroy muyassar bo'ldi. Bularning barchasi Alloh taolaning fazl marhamatidir. Agarda sizlarning uyingizdagi odamlar soni ortgan bo'lsa, agarda sizlarning mol mulkingiz ko'paygan bo'lsa, jamoatga ham zohiriy binolar orqali Alloh taolo kenglik ato etgan. Demak, shubhasiz bu narsalar uchun Alloh taolaga shukrona keltirishimiz kerak. Bu shukronalar qanday bo'lsin va ular nimani taqozo qiladi? Biz bu zamon imomiga iymon keltiruvchimiz, biz shu narsaga ishonamizki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam agar iymon surayya yulduziga ko'tarilib ketsa ham uni qaytib olib keladi deb marhamat qilgan kishini qabul qildik. Unda bizning o'y fikrlarimiz mo'minona bo'lishi kerak. Biz faqat zohiran shukrchilik qilib yoki faqat og'izdan alhamdulillah deb aytib xursand bo'lmasligimiz kerak. Aksincha buni ko'rib chiqishimiz kerakki, nima biz Alloh taolo bergan ahkomlarga amal qilmoqdamizmi? Nima Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallam bayon qilgan va bu davrda Hazrat Masih Maud alayhissalom bizning oldimizga izohlab bergan bir mo'minning hayotidek hayot kechirmoqdamizmi? Men yuqorida aytib o'tganimdek 11 yil oldin ilk bor bu yerga kelgandim. U payt ham bu yerdagi Ahmadiylarning e'tiborini shunga qaratgan edim. Va e'tiborlarini ko'pincha bunga qaratib turaman. Alloh taolo bizga ato etgan MTAning ne'mati orqali mening gaplarim har bir Ahmadiyga agar u eshitishni xohlasa yetib boradi. Nima bo'lsa ham
alloh taolo sizlarga yoki ota bobolaringizga ahmadiyatni qabul qilishga imkoniyat berganligi faqat uning fazl marhamatidir deb aytgan edim. alloh taolo bu fazl marhamatni biron bir solih amal natijasida ato etgan. Biroq alloh taolaning fazl marhamatlarini joriy etish uchun solih amallarda olg'a intilish va o'z holatlarini oldingisidan yaxshiroq qilish ham zarurdir. Aks holda biz buni yodda tutishimiz kerakki, agar qadamlarimiz to'xtab qolsa yoki diniy fikrlar bo'yicha e'tiborsizlik paydo bo'lib qolsa yoxud bo'lib tursa, unda biz o'z avlodlarimizni ham dindan uzoqlashtiruvchi bo'lib qolamiz. Shuningdek, biz ularni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xush xabar bergan alloh taolaning o'ziga xos fazl marhamatidan, ya'ni Masih Maud alayhissalomning kelishi va uni tan olinishidan mahrum qoldiruvchi bo'lib qolamiz. Ota bobasi Ahmadiy bo'lgan avlodlar agar ular dindan uzoqlashib ketsalar, ular o'z kattalarining duolaridan mahrum qoladilar. Alloh taolo yaxshi amalga ajr ato etadi va albatta ato etadi. Agar birovning xolis Alloh taolaning rizosi uchun solih amali bo'lsa, avlodlari ham fayz topadi. Biroq bu bilan birgalikda Alloh taolo marhamat qiladiki, Alloh taolaning fazl marhamati fayzining doimiy davom etishi uchun sizlar o'z amallaringizni isloh qilishingiz kerak. Kimlarning ota bobolari Ahmadiy bo'lgan bo'lsalar, ular o'z bayt ahdlarini amalga oshirib dunyodan ko'z yumdilar. Ular avlodlarimiz ham shu ahdni amalga oshiruvchi bo'lsinlar degan xohish, istak va duolar bilan bu olamdan o'tib ketganlar. Demak, hozir sizlardan, bu yerda o'tirganlardan ko'pchiligingiz ota bobolarimiz bizga nasihat qilgan ahdni amalga oshirmoqdamizmi yoki ota bobolarimiz bizni yo'naltirgan yo'ldamizmi deb o'ylashlari kerak. Buni ham sinab ko'rishimiz kerakki, biz haqiqatan o'z bayt ahdimizni amalga oshirmoqdamizmi yoki faqat ota bobolarimiz dinga odatan qaymizmi yoki faqat qarindoshchilik hamda ijtimoiy aloqalar natijasida jamoatga qo'shilganmizmi? Shuningdek, Ahmadiyatni o'zlari qabul qilganlar ham o'zlarini nima bizlar iymonda olg'a qadam tashlash yoki amallarimizni yaxshiroq qilishga harakat qildikmi yoki qilmoqdamizmi, yoxud Ahmadiyatni bir vaqtincha his-tuyg'ular natijasida qabul qilganmizmi deb tekshirib turishlari kerak. Ya'ni biron bir gap ta'siri natijasida Ahmadiyatni qabul qilib olib, birinchi kun turgan joylardagina turibdilar. Bizning har bir qadamimiz rivojlanish tomon yuksalgandagina foyda bo'ladi. Rivojlangan mamlakatlarga ko'chib kelganlar bu mamlakatlardagi osoyishtalik ularni dindan uzoqlashtirib qo'ygan emasmi deb muttasil kuzatib turishlari lozim. Yevropaning rivojlanishidan ta'sirlanib dinni unutib yuborgan emasmi? Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu yerda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy qo'lini tan olib Ahmadiyatga kirgan Kosovo va Sharqiy Yevropadan kelgan ko'p kishilar bor. Ular ham Alloh taolo ularga qilgan fazl marhamatlarini eslab turishlari lozim. Qisqasi, bu yerga kelgan har qanday kishilar, har toifadagi kishilar
Jumladan ular tug'ma Ahmadiy bo'lganlarmi yoki bayt qilib jamoatga qo'shilganlarmi? Ko'chib bu yerga kelganlarmi yoki shu yerdagi mahalliy kishilarmi? Bularning barchasi islomning haqqoniy ta'limotiga amal qilib turib, Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quliga bayt qilish, haqqini ado qilishga diqqat qilishlari zarur. Demak, men aytib o'tganimdek, tug'ma Ahmadiy bo'lsalar, eski Ahmadiy bo'lsalar yoki yangi Ahmadiy bo'lsalar, har bir Ahmadiy ayol va erkak shuni tekshirishi kerakki, nima u bayt haqqini ado qilmoqdami yoki ado qilishga urinmoqdami? Biz Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga yuklagan mas'uliyatlarni ado qilishga sa'y harakat qilmoqdamizmi? Biz o'z ahvollarimizni Hazrat Masih Maud alayhissalom ta'limotiga muvofiq o'zgartirmoqdamizmi? Nima biz o'z bolalarimizni dinni dunyodan ustun qo'yish to'g'risidagi fahm farosat ularda boshidanoq paydo qilishga tarbiya qilmoqdamizmi? Nima bizning amallarimiz islomiy ta'limotiga muvofiq bolalarimiz uchun namunami? Nima bizning namozlarimiz, ibodatlarimiz va har bir amalimiz Alloh taolo va uning payg'ambari aytib o'tgan ta'limotga muvofiqmi? Har bir kishi o'zini tekshirib bu narsalarni yaxshiroq bilib oladi. Bu narsalarni teranroq bilish uchun va o'zlarini tekshirish me'yorlarini yaxshilash uchun Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga rahnumolik qilganlar. Hozir men Hazrat Masih Maud alayhissalom bizdan xohlagan narsalarning ayrimlarini taqdim etaman. Bir davrada Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z jamoatiga nasihat qila turib, jon kuyarlik bilan dedilar: bizning jamoatimiz har tarafdan zalolat, yalqovlik va gumrohlik shamoli esib turgan bu qiyinchilik davrida taqvoni ixtiyor qilishi zarur. Dunyoning ahvoli shuki, Alloh taolaning ahkomlarini hech e'zozlamaydi. Haq huquqlar va vasiyatlarga hech parvo qilmaydilar. Na o'z zimmasidagi haq huquqlarni ado qiladilar va na vasiyatlarni amalga oshiradilar. Dunyo va uning ishlariga berilishda haddan oshib ketganlar. Dunyoning ozgina ziyonini ko'rib turib, din tomonini tark etib qo'yadilar. Ya'ni u vaqtda din ustun bo'lishiga nisbatan dunyo ustun bo'lib qoladi. Garchi dinini qo'lidan boy berib qo'ysa ham dunyosini ziyondan saqlashga harakat qilishadi. Ya'ni u zot alayhissalom deydilarki, ozgina ziyonini ko'rib, din tomonini tark etib, Alloh taolaning haq huquqlarini zoya qilib qo'yishadi. Ya'ni mahkamalarda sheriklarning bir narsani taqsimlashda yoki qarindoshlarning o'zaro mol-mulklarni bo'lib olishda bugun ham bu narsalar ko'rinadi. U zot alayhissalom deydilar, och ko'zlik niyati bilan bir-biriga muomala qilishadi. Nafsoniy his-tuyg'ular qarshisida nihoyatda zaifdirlar. Alloh taolo ularni kuchsiz qoldirguncha gunohga jur'at qilmaydilar. Ammo kuchsizliklari uzoqlashishi bilanoq gunoh fursatini topganda darrov uni amalga oshirib qo'yadilar. Ya'ni gunohlardan saqlanishni yaxshiliklarning ustunligi natijasida emas, balki qandaydir xavf yoki tahdiddan qo'rqib qilmaydilar.
xavf uzoqlashganda yana gunoh qila boshlaydilar. U zot alayhissalom deydilar, bugun bu davrda har joyda izlab olinglar. Haqiqiy taqvoning ko'tarilib ketganligi va haqqoniy iymonning tamoman yo'qligi ma'lum bo'ladi. Biroq Alloh taolo ularning haqqoniy taqvosi va iymonning urug'i hech ham zoya bo'lmasin deb qaror qilgan. Ya'ni Alloh taolo ularning qalbidagi haqiqiy iymon va taqvoning urug'ini zoya qilishni xohlamaydi. U zot alayhissalom deydilar, Alloh taolo ekin tamoman barbod bo'lay deganda yangi ekinni barpo qilib qo'yadi. Va Alloh taolo inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun aytganidek, yangidan yangi Qur'on mavjuddir. Ko'pgina hadislar mavjud bo'lib, boshqa baraqalar ham bor. Biroq qalblarda iymon va amaliy holat umuman yo'qdir. Bu u davrdagi musulmonlarning chizilgan ahvolidir va bugungi kunda ham ahvol shu. U zot alayhissalom deydilar, bu narsalarni qaytadan paydo qilish uchun Alloh taolo meni yuborgan. Alloh taolo bu maydonning bo'sh ekinligini ko'rib, ilohligi taqozosi u maydonning bo'sh qolishini hech yoqtirmadi. Ya'ni Alloh taolaning ilohligi qalblarining taqvo va solih amallardan xoli bo'lishini yoqtirmadi. Shu sababdan odamlarga bo'lgan mehribonlik natijasida bu maydonning bo'sh qolishini yoqtirmadi. U zot alayhissalom deydilar, odamlar shunday uzoqlashib ketganlar. Shuning uchun ularning o'rnida Alloh taolo tiriklarning bir yangi qavmini paydo qilmoqchidir. Shu sababdan bizning targ'ibotimiz shuki, taqvoning hayoti hosil bo'lsin. Demak, biz kuzatib ko'rsak, bu gaplar Hazrat Masih Maud alayhissalom nasihat qilayotgan davri odamlarining ahvoliga tegishli emas. Aksincha, bugungi davrda ham xuddi shu narsalar ko'rinadi. Bizdan qanchalar Alloh taolaning ahkomlarini o'zlariga tatbiq qilishadi. Boshqalar bir yoqda tursin. Biz u zot alayhissalomga bayt qilganmiz deb da'vo qilganlar soni qancha? Buni hisob-kitob qilishimiz kerak. Alloh taolo men jinlar va insonlarni ibodat uchun yaratganman deb marhamat qiladi. Nima biz o'z dunyoviy ishlarimizni ibodatlar uchun qurbon qilamizmi? Yoki buning aksi ibodatlarimiz dunyoviy ishlarga qurbon bo'lmoqdami? Shundaylari ham borki, agar vaqtida namoz o'qisalar ham undan apil-tapil qutulishga intilishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olmaganlarning ahvoli bir yoqda tursin. Shunday kishilar o'zimizda ham mavjuddir. Alloh taolo odamlar bilan muomalada mehribon bo'linglar deb marhamat qiladi. Biroq ko'pchilikning ichida shunaqasi ham borki, mehribonlik muomalasi bir yoqda tursin. Boshqalarning haqqini ham bosib olishga harakat qilishadi. So'ngra shundaylar ham borki, ular dunyoviy ziyonga bardosh ham qila olmaydilar. Biroq dinga ziyon yetsa, unga bardosh qila oladilar. Bizdan qancha o'zlarini bosa olmaydiganlar bor. Ular kichkina gaplar bois tutaqib ketadilar. Agarda boshqalardan birov shunday qilsa, biz ular johil ekanlar deb ayta olamiz. Agarda bizdan birov shunday qilsa, bu albatta achinarli hol.
Demak, har bir kishi bu narsalar bo'yicha o'zini tekshira oladi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning Alloh taolo tiriklarning bir yangi qavmini paydo qilmoqchidir degan so'zlari doimo ko'z o'ngimizda bo'lishi kerak. Demak, biz ana shu tiriklarga qo'shilish uchun bayat qilganmiz. Shu sababdan uning haqqini ado etish uchun u zot alayhissalomning gaplariga e'tibor berishimiz kerak. Toki biz tirik qavmga qo'shilaylik. U zot alayhissalom hidoyat, jiddiy-jahd va taqvoga asoslanadi. Taqvo paydo bo'lmaguncha, inson harakat qilmaguncha, o'zini qiynoqqa tushirib, din uchun qurbonlikka tayyor bo'lmaguncha haqiqiy hidoyatni topa olmaydi degan narsa to'g'risida e'tiborimizni qaratib deydilar. Kimda kim Alloh taoladan qo'rqib turib, uning yo'lini axtarishga harakat qilsa va undan bu mushkul ishning oson bo'lishi uchun duo qilganda, Alloh taolo vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ya'ni kimlar bizning yo'limizda jiddiy-jahd qilsalar, biz ularga yo'limizni ko'rsatib qo'yamiz degan qonuniga muvofiq qo'lidan ushlab yo'lini ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni ular yo'lni izlashga harakat qilishib, yomonliklari uzoqlashib, Alloh taolo nasib bo'lsin deb duo qiladilar. Unda men o'qib o'tgan oyat, Alloh taolo yo'lida yurgan odamlarga Alloh taolo yo'lini ko'rsatadi degan oyatga muvofiq u qo'lini ushlab yo'lini ko'rsatib qo'yadi va unga qalb xotirjamligini ato etadi. Va agarda qalbning o'zi qorong'u uy bo'lsa va duo tilga olishga og'ir bo'lsa, hamda e'tiqodga shirk va bidat aralashib ketgan bo'lsa, u qanaqa duo? Ya'ni qalbning o'zi zulmat va qorong'iga botgan bo'lsa va zohiriy duoni ham qiynalib qilayotgan bo'lsa va gap e'tiqod to'g'risida bo'lsa, e'tiqodan biz musulmonmiz, alhamdulillah, biz mo'minmiz, alhamdulillah, Alloh taolaga hech kimni biz sherik qilmaymiz deb aytishadi. E'tiqod jihatidan bu narsa to'g'ri, biroq amalan nima bo'lmoqda? Shirk ham qilmoqdalar, bidatlarga ham mubtalodirlar. Din to'g'risida yangi gaplarni chiqarib olganlar. Ahvol shunday bo'lsa, duo bo'la olmaydi. U zot alayhissalom deydilar, ijobiy natijalari chiqmagan talab qanaqa talab o'zi? Shunday talablardan yaxshi natijalar chiqmaydi. Shunday ahvoldagi talab emas va u qalbdan chiqqan duo emas. Ya'ni u Alloh taolaning rizosini hosil qilish uchun, uning ahkomlariga amal qilish uchun qilingan harakat va duo emas. Uning ijobiy natijalari chiqmayapti. Demak, bu juda ham ochiq oydin narsaki, agarda ijobiy natijalar chiqmayotgan bo'lsa, buni tushunib olish kerakki, bizda qandaydir kamchilik bor. Bizning duolarimizda nuqson bor. Biz duolar uslubini bilmaymiz va biz Alloh taolaning ahkomlariga amal qiluvchi emasmiz. U zot alayhissalom deydilar, inson pok qalb, rostgo'ylik va xolislik bilan barcha nojoiz yo'llar va umid eshiklarini o'ziga yopib, faqat Alloh taolo oldiga qo'llarini cho'zmaguncha, u Alloh taolaning yordami va madadiga sazovor bo'lishga loyiq bo'la olmaydi. Biroq Alloh taolaning ostonasiga yiqilganda va undangina duo so'raganda
uning shu holati yordam va rahmatni o'ziga jalb etuvchi bo'ladi. Ya'ni inson butunlay xolis bo'lib turib, Alloh taolaning huzuriga yiqilgandagina va undangina duo so'raganda, uning ana shu ahvoli Alloh taolaning yordami va qo'llashini hamda uning rahmatini o'ziga tortib oladi. Va u payt inson Alloh taolaning fazl va marhamatlariga egalik qiluvchi bo'lib qoladi. U zot alayhissalom deydilar, Alloh taolo osmondan inson qalbining tub-tubiga ham mo'ralab qaraydi. Alloh taolo osmonda g'ofil o'tiribdi deb tushunmanglar. Aksincha, u inson qalbining tub-tubini ham bilguvchidir. Agarda biron bir burchagida zulmat yoki shirk va bidatning biror bir qismi bo'lsa, duo va ibodatlarini uning betiga uradi. Demak, qalbni poklashga harakat qilish kerak. Qalbning hech bir yerida zulmat va shirk hamda bidat bo'lmasligi kerak. Agarda shunday bo'lsa, unda ibodat deb hisoblanmaydi. Alloh taolo ularni qabul qilmaydi va uni rad etib qo'yadi. Va agar u uning qalbining nafsoniy g'arazlar va zulmatdan pok ekanligini ko'rsa, u uchun rahmat eshiklarini ochib yuboradi va uni o'z soyasiga olib parvarish qilishni o'z zimmasiga oladi. Ya'ni inson qalbi poklanganda va inson jamiy ishlarini Alloh taolaning roziligi uchun qilayotganda, u uning parvarish va ehtiyojlarini o'z zimmasiga oladi. Qisqasi, bir haqiqiy Ahmadiy o'z qalbini har qanday shirk va bidatlardan poklashi lozim. Biz duo qildik, uzun duolar qildik, biroq ijobat bo'lmadi deb aytadiganlar o'z qalblarini ularda qandaydir maxfiy shirk yoki bidatlar yoxud Alloh taolo man etgan narsalar bo'lmasligi uchun tekshirsinlar. Yana bir joyda bu jamoatning barpo qilishning maqsadi taqvoni qoyim qilishdan iborat ekanligini izohlab, Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, bu jamoatdan Alloh taolo xohlagan va menga zohir etgan narsa shuki, taqvo yo'qolib ketgan. Bu jamoatning maqsadi faqat taqvoni hosil qilishdir. Ba'zilar ochiqchasiga fahish ishlarga mubtalo bo'lib, fisqu fujurli hayot kechirmoqdalar. Ayrimlari shundaydirki, ularning amallari bilan nopoklik qorishib ketgan. Biroq ular bilmaydilarki, shirin ovqatga ozgina zahar qo'shib qo'yilsa, barchasi zaharli bo'lib qoladi. Bizlardan ko'pchilik solih amallarni qilishadi, biroq ayrimlari yaxshiliklarni yeb qo'yadigan yomonliklarga aralashib ketganlar. Va u zot alayhissalom deydilar, ba'zi kichkina gunohlar, shu jumladan shoxlari juda ham ingichka bo'lgan xo'ja kursunlik va hokazolarga mubtalo bo'lib qolishadi. Endi Alloh taolo dunyoga taqvo va poklik hayotining namunasini ko'rsatishga iroda qildi. Ana shu maqsad uchun bu jamoatni barpo qildi. U poklikni xohlaydi. Bir pokiza jamoatni tuzish uning maqsad muddaosidir. Ya'ni u zot alayhissalom aytganidek, taqvo va poklik namunalarini ko'rsatish kerak. Shuning uchun biz o'zimizni tekshirib ko'rishimiz kerakki, bizning ahvolimiz taqvo va poklik namunasi bo'lishiga va boshqalar bizdan o'rnak olishga loyiqmi? Demak, o'z holatlarimizni biz o'zimiz sinay olamiz. U zot alayhissalom o'z jamoatini qanday ko'rishni xohlaydilar? Buni bayon eta turib, u zot alayhissalom deydilar, bu jamoatni Alloh taolo o'z qo'li bilan barpo qilgan. Shunda ham ko'p kishilar qandaydir bir shaxsiy manfaatlar natijasida kelib qolishadi. Ya'ni Alloh taolo taqvo yo'lida yuruvchilar va o'z nafslarini isloh qiluvchilarning bir jamoati barpo bo'lsin deb bu jamoatni o'z qo'li bilan tuzgan bo'lsa ham,
shunday kishilar jamoatga kelib qoladiki, ularning maqsad muddaosi taqvo va solih amal hosil qilish bo'lmay, qandaydir shaxsiy manfaatlar ko'zlangan bo'ladi. U zot alayhissalom deydilar, agar maqsadlar ro'yobga chiqsa, unda din qayerda-yu iymon qayerda? Ya'ni tashlab ketaveradilar. Shu sababdan iymon ham qolmaydi. Biroq agarda buning muqobilasida sahobalarning hayotiga nazar tashlasak, ularda bitta ham shunaqa voqea uchramaydi. Ular hech qachon shunday qilgan emas. Bizning baytimiz tavba baytiginadir. Ya'ni Hazrat Masih Maud alayhissalomga qilgan baytimiz tavba va gunohlardan saqlanish baytidir. Kelajakda solih amallar ustiga qoyim bo'lish uchun Alloh taoladan duo so'raymiz. U zot alayhissalom deydilar, sahobalarning bayti faqat bayt bo'lmasdan boshlarini oldirish bayti edi. Ya'ni ular qilgan bayt o'lim bayti edi. U davrda qilich jihodi mavjud bo'lib, har bir kishi doimo unga tayyor bo'lib turardi. Ular bir tomondan ahd qilsalar, ikkinchi tomondan o'zlarining barcha mol-mulklari, izzat obro'lari va jonu moldan voz kechardilar. Har bir narsadan go'yo ular hech bir narsaga ega emasdek voz kechib yuborardilar. Shuningdek, ularning jami umid orzulari dunyodan uzilib ketardi. Har qanday izzat, buyuklik, sharaf, dabdabani hosil qilish irodalari yo'qqa chiqib ketardi. Ularning o'zlariniki bo'lgan hech narsa yo'q edi. O'zlarining izzat, sharafiga ham parvo qilmasdilar. Buyuklikni xohlamas edilar. Na qandaydir mansablarni xohlar edilar. Ularning maqsad muddaolari faqat shunday ediki, biz islom uchun jon, mol-mulk, vaqt va izzat sharafni qurbon qilishga doim tayyormiz. Biz bugun ham bu ahdni tuzamiz. Biroq shunday mansabdorlar borki, ular mansablarni orzu qilishadi. Chunki undan oz va cheklangan bo'lsa ham shon shavkati izhor etiladi. Mansablar topilganda Alloh taolaga shukronalar keltirish va oldingisidan ham ko'proq dinga xizmat qilish his-tuyg'ulari paydo bo'lish o'rniga o'z mansablari bo'yicha manmanlik paydo bo'lib qoladi. Demak, mansabdorlar bunga e'tibor qaratishlari kerak. U zot alayhissalom deydilar, sahobalardan kimda men podsho bo'laman yoki biror bir davlatni yengib olaman degan o'y fikrlar bor edi. Ya'ni u davrdagi arablarning ahvoliga qarab, bu narsalar hech kimning fahmiga ham kelmas edi. Ular bu narsalarni hech ham o'ylamas edilar. Aksincha ular har qanday orzu umidlardan voz kechib ketar edilar. Ular doimo har qanday aziyat va musibatga huzur bilan chidashga tayyor bo'lar edilar. Ular qandaydir martabalar va dabdabalarni xohlamas edilar. Ular mansablarni xohlamas edilar. Ular buyuklikni xohlamas edilar. Ular izzat sharafni xohlamas edilar. Ular faqat qurbonlikni xohlar edilar. Shundagina ular lazzat va huzur olardilar. Hattoki ular jonini berishga tayyor bo'lib qolar edilar. Ularning o'z ahvoli shu edi. Ular bu dunyodan butunlay uzilib ketgan edilar. Biroq bu boshqa narsaki, Alloh taolo ularga o'z fazl marhamati bilan bu narsalarni ato etdi. Ular har bir qurbonlik uchun tayyor edilar. Biroq Alloh taolo o'zining yo'lida barcha narsalarni qurbon qilganlarga o'z fazl marhamati bilan ularga shu qadar ato etdiki, Alloh taolo ularni minglarcha ko'paytirdi. So'ngra u zot alayhissalom juda ham dard bilan axloqlarimizning yaxshi bo'lishi va yaxshi amallarda qoyim bo'lishi hamda yomonliklarni tark etishga e'tiborimizni qaratib shunday deydilar. Kimki o'z qo'shnisiga o'z axloqlarida o'zgarishni ko'rsatsa, ya'ni oldin qanday edi va hozir qanday bo'lgan, u go'yoki mo'jizani ko'rsatadi. Ya'ni qo'shnilarga agarda Ahmadiy
bo'lishimizdan keyin bizda qandaydir o'zgarish ko'rinsa yoki har bir ahmadiy o'z qo'shnisiga u hayron qoladigan muomala qilsa, unda u bu kishi oddiy insonlardan emas deb o'ylasa, go'yo u bir mo'jizani ko'rsatdi. Ya'ni muomalasi shunday bo'ladiki, odamlar hayratlanadi. U zot alayhissalom dedilar, bu narsa qo'shnisiga bir yuqori darajadagi ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Va shu oliy axloq natijasida qo'shnisi qattiq ta'sirlanadi. U zot alayhissalom dedilar, ular bizning jamoatimizda qanaqa rivojlanish bo'ldi deb e'tiroz bildiradilar. Ular yolg'on va jahl g'azabga mubtalo bo'lib bizga tuhmat qo'yadilar. Ya'ni u zot alayhissalom dushmanlar to'g'risida aytib bermoqdalarki, ular jamoatga ahmadiy bo'lishlari bilan qanaqa rivojlanish bo'lgan deb ayblab qo'yishadi. Ular hozir ham yolg'on, bo'hton, badgumon va g'azabga giriftordirlar. U zot alayhissalom dedilar, bu narsa ular uchun sharmandalik emasmi ki inson yaxshiroq tushunib turib bu jamoatga kirgan edi. Endi huzur alayhissalom ahmadiy bo'lganlarga dedilar, ular uchun uyaladigan narsa shuki, yaxshiroq tushunib turib jamoatga kirgan edilar yoki jamoatning ta'limotini yaxshi deb qo'shilgan edilar. U zot alayhissalom deydilar, bir qobil farzand o'z otasining davrug'iga sababchi bo'lganidek, bayt qiluvchi shaxs farzand hukmida bo'ladi. Bir yuvosh bo'ysunuvchi yaxshi farzand o'z otasining davrug'ini ko'taradi. Va deydilar, bayt qiluvchi shaxs ham farzand hisoblanadi. Va bunga dalil qilib shuni keltiradilarki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ahli ayollariga mo'minlarning onalari deb aytilgan. Go'yo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha mo'minlarning otalaridir. Ya'ni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollari mo'minlarga ona hisoblansalar, unda ma'nosi shuki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mo'minlarning otasidirlar. U zot alayhissalom deydilar, jismoniy ota yerga olib kelishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni umumiy hayotda ota-onalar biror bir ruh yoki bolani yerga olib kelishga sababchi bo'ladilar. Ya'ni ota-onalar sababli bola tug'ilib bu dunyoga keladi va bu dunyodagi zohiriy hayot unga ato etiladi. Biroq ruhoniy ota uni osmonga olib boradi. Ya'ni jismoniy ota yerga olib keladi, ruhoniy ota esa osmonga olib borib ruhaniyatda rivojlantiradi va haqiqiy markaz, ya'ni Alloh taolo tomoniga rahnumolik qiladi. U zot alayhissalom deydilar, sizlar farzand o'z otasining nomiga dog' tushirishini yoqtirasizlarmi? Sizlar biror bola otasining nomiga dog' tushirishni hech ham yoqtirmaysizlar. Hech bir ota bolasi uning nomiga dog' tushirishini yoqtirmaydi. Demak, shuning uchun oldin aytib o'tilganidek, sizlar boshqalar qoqilmaydigan namunalarni qoyim qilinglar va o'z otasining nomiga dog' tushirmaydigan bo'linglar. U alayhissalom deydilar, hech kim bolasi uning nomiga dog' tushirishni yoqtirmaydi. Hech bir musulmon ota bolasining fohisha ayollarga borishini, qimor o'ynashini, aroq ichishini yoki boshqa ishlar qilishini yoki shunga o'xshagan boshqa qilmishlarni yoqtirmaydi. Hattoki ba'zi shunday ishlar borki, musulmon emas kishilar ham yoqtirmaydilar. Ya'ni otasining nomiga dog' tushirishi, aroq ichishi va hokazolarni. U zot alayhissalom deydilar, men bu ishlarni yoqtiradigan biror kishi yo'q ekanligini bilaman. Biroq noqobil farzand shunday ishlarni qilganda
elning og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Ya'ni farzandi shunda yomon ishlar qilganda xalq uning otasi to'g'risida gapirib, bu falonchining bolasi deb aytadilar. Yoki falonchining bolasi shunda yomon ishlar qiladi deb aytadi. Demak, u noqobil bola o'zi otasining nomiga dog' tushirishga sababchi bo'ladi. Xuddi shunday biron bir kishi bu jamoatga kirganda uning sharaf va izzatini parvo qilmasa va unga xilof ish tutsa, u Alloh taolo huzurida so'roqqa tutiladi. Alloh taolo uni ushlab oladi. Chunki u faqat o'zini halokatga solmay, aksincha yomon ibrat bo'lib, boshqalarni ham saodat va hidoyatdan mahrum qoldiradi. Demak, Hazur alayhissalom oldin aytib o'tganlarini bu yerda izohlab berdilar. U zot alayhissalom deydilar, imkoni boricha sizlar Alloh taoladan yordam so'rab, o'zingizning bor kuch va himmatingiz bilan kamchiliklaringizni bartaraf etishga harakat qilinglar. Agarda qo'lingizdan kelmasa, unda samimiylik va ishonch bilan qo'l ko'taringlar. Zero samimiylik va ishonch orqali xushu va tazarru bilan ko'tarilgan qo'llar quruq qaytarilmaydi. Harakat qilinglar. Harakatlaringizda muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz, endi hech narsa bo'la olmaydi deb tushunmanglar. Duo qilinglar, yana duo qilinglar va cheksiz duo qilinglar. Biroq ixlos bilan ko'tarilgan qo'llar bo'lishi lozim. Alloh taolaga duolar qilganda ixlos bilan o'z qalbingizni siypalab ko'ringlarki, men Alloh taoladan so'ragan narsa rostdir va shunigina men Alloh taoladan xohlayman. Zero shunday bo'lganda, ya'ni qalbda ixlos paydo bo'lib, uning natijasida qo'l ko'tarilganda va inson Alloh taolo huzuriga egilganda shunday qo'llar quruq qaytarilmaydi. Alloh taolo albatta fazl marhamat qiladi. U zot alayhissalom deydilar, men tajriba orqali shuni aytamanki, mening minglab duolarim qabul bo'lgan va qabul bo'lmoqda. Yana deydilar, agar bironta shaxs boshqa insonlar uchun hamdardlik jo'shqinligini o'zida topmasa, uning baxil ekanligi bir turgan gap. Ya'ni o'z sheriklariga va boshqa insonlar uchun agarda hamdardlik, mehribonlik jo'shqinligi yo'q bo'lsa, uning ma'nosi shuki, siz baxillik qilmoqdasiz. U zot alayhissalom deydilar, agar men nafi va xayri bor yo'lni ko'rsam, unda mening farzim shuki, odamlarni u yoqqa baralla chaqirayin. Ya'ni biz foydali narsa, ya'ni ahmadiyatni qabul qildik. Endi burchimiz shuki, biz odamlarni baralla bu yoqqa chaqirib, ularga bu yerga kelib dunyo va oxiratni bezatish usullarini topinglar deb aytishimiz kerak. Biron bir kishi bunga amal qiladimi yoki yo'qmi, buni e'tiborga olmaslik kerak. Bizning ishimiz chorlash va isloh qilishdan iboratdir. Shuning uchun birov buni qabul qiladimi yoki yo'qmi, bunga qaramanglar. U zot alayhissalom bir forscha misrani aytib beradilar. Kas beshanavad ya nashanavad, man guftagui mikunam. Ya'ni biron bir kishi eshitsa ya eshitmasa, men nasihat qilib turaveraman. Qisqasi, biz yaxshi namunalarimizni qoyim qilib, targ'ibot haqqini ham ado etishimiz kerak. Va bu har bir ahmadiyning mas'uliyatidir. Bunga e'tibor berishimiz kerak. Nihoyat bir vaqt keladiki, odamlar eshitadilar. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlaridek, agar birov eshitmasa ham biz payg'amni yetkazib turishimiz kerak. Biroq bu bilan birgalikda u zot alayhissalom aytganidek,
uning jamoatiga mansub bo'lganimizdan keyin ham eng a'lo me'yorlardagi namunalarimizni taqdim etishimiz kerak. Unda odamlar e'tiborlari bizga qaratiladi. So'ngra u zot alayhissalom holatlarimizni yaxshilashga nasihat qila turib deydilar: Vahida zikr etilgan illallazina alo bistikbarim. Bu o'lit vabosi to'g'risidagi vahidir. Bu so'zlardan oldin ham arabcha so'zlar mavjuddir. Buning ma'nosi shuki, kim sizning uyingizga kirsa, men uni asrayman. Biroq bu bilan shu so'zlar ham borki, illallazina alo bistikbarim. Ya'ni o'zlarini balandroq tutadigan kishilar. Bunga u zot alayhissalom to'liq itoat qilmaydiganlar deb ham izoh berganlar. Endi qarasak, u zot alayhissalomni tan olganlargina itoat qiluvchilardir. So'ngra u zot alayhissalom dedilar: bu juda ham qo'rqituvchi vahidir. Alloh taolo sizning uyingizga kirgan kishini asrayman deb kafolat bergan. Biroq bu bilan birgalikda shunisi ham borki, bu buyruq itoat qilmaydiganlarga o'tmaydi. Ya'ni Alloh taolaga bularni asrash shart emas. U zot alayhissalom deydilar: shuning uchun zarurki Nuh kemasi, kashtiye Nuhni qayta o'qinglar va Qur'oni Karimni o'qib unga muvofiq amal qilinglar. Nima bo'lishini kim qayerdan biladi? Sizlar o'z qavmingiz tomonidan oladigan la'nat va malomatlarni olib bo'ldingizlar. Ahmadiy bo'lgandan keyin ko'pgina kishilar qarshilik qilishadi. Biroq agar shu la'natni olib turib ham Alloh taolo bilan muomalalaringiz toza bo'lmasa, uning rahmat va marhamat ostiga kelmasangiz ham, unda bu qanchalik musibat va mushkuldir. Ya'ni u zot alayhissalom dedilar: gazetadagilar bizga qarshi qanchalik shovqin suron ko'tarib, bizning qarshiligimizda har tomonlama kuchni sarflaydilar. Bu kunlarda ham shu qarshilik juda ham oshib ketgan. Ko'p ahmadiylar Pokistondan ana shu sababli Yevropaga keldilar. U zot alayhissalom deydilar: ular esda tutsinlarki, Alloh taolaning ishlari barakali bo'ladi. Biroq bu barakadan ulush olish uchun biz o'zimizni izoh qilish va o'zgartirishimiz zarurdir. Shu sababdan sizlar o'z iymonlaringiz va amallaringizni tekshirib ko'ringlar. Ya'ni u zot alayhissalom deydilar: sizlar iymon va amallaringizni tekshirib ko'ringlarki, qalbingiz Alloh taolaning arshi bo'lib qoladigan va uning muhofaza soyasiga kelib qoladigan o'zgarish va poklikka ega bo'ldingizlarmi? Demak, bu narsalarni hisob-kitob qilishimiz kerak. Yangi ahmadiylarmi yoki eski ahmadiylarmi? Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olib, o'zlarini amaliy isloh qilmagunlaricha Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilish natijasida topiladigan barakalardan fayzni topa olmaymiz. Va Alloh taolaning muhofaza soyasiga ham kela olmaymiz. U zot alayhissalom deydilar: iymon uchun xushu holati uruqqa o'xshagandir. So'ngra behuda gaplarni tark etganda iymon o'zining mayin qurtlarini chiqaradi. Xushu yoki kamtarlikni paydo qilish iymon uchun urug' holatidir. Ya'ni inson behuda gaplarni tark etganda hamda unda xushu, tazarru va kamtarlik paydo bo'lganda iymon niholga o'xshab o'zining mayin kurtaklarini chiqara boshlaydi. So'ngra dedilar: molni zakot sifatida berganda iymon daraxtining shoxlari chiqib qoladi. Ya'ni moliyaviy qurbonliklar qilish, zakot berish, Alloh taolaning yo'lida sarflash
bu narsalar shu niholni o'stiradi va uni biroz mustahkamlaydigan shoxlar chiqa boshlaydi. Unda daraxt ozgina mustahkam bo'lib qoladi. U zot alayhissalom deydilar, nafsoniy xohish istaklarga qarshi kurashganda bu shoxlarda ko'proq mustahkamlik paydo bo'ladi. Ya'ni inson qalbida yomon hirslar va nafsoniy xohish istaklar paydo bo'lganda inson e'tibori yomonliklarga qaratiladi. Bu paytda inson ularni amalga oshirmay, ular bilan kurashib yengib qo'yadi. Shunday holat paydo bo'lganda, ya'ni nafsoniy xohish istaklarni bosib qo'yganda, daraxtning ana shu chiqqan shoxlarida mustahkamlik paydo bo'ladi. Yana deydilar, o'z ahdlaringiz va omonatlaringizning barcha shoxlarini muhofaza qilish bilan iymon daraxti mustahkamlanib, o'z tanasiga rostlanadi. Ya'ni sizlar qilgan ahdlaringiz, sizlarga topshirilgan omonatlaringizni muhofaza qilsangizlar, sizlardan har biringiz men dinni dunyodan ustun qo'yaman deb ahd qilgan. Xudamul Ahmadiyada ham bu ahd takrorlanadi. Ansarullahda ham shu ahd aytib beriladi. Lajnada ham bu ahd o'qib beriladi. Jamoat ham bayt vaqtida shu ahdni oladi. Demak, agar shu ahdlarni hamda sizlarga topshirilgan omonatlarni muhofaza qilsangizlar, bu omonatlar nima? Mansabdorlarga o'z mansabining omonatlari bor. Oddiy Ahmadiyga topshirilgan amoni shuki, u o'zini Ahmadiyatning to'g'ri namunasi bo'lib ko'rsatsin va hech kimning adashishiga sababchi bo'lmasin. Agarda shunday bo'lsa, unda iymon daraxti mustahkam tanasiga rostlanadi. Bu barcha narsalar birgalashib uni bir mustahkam daraxtga aylantiradi. U zot alayhissalom deydilar, bir daraxt yetilib meva berish vaqti keladi va meva keltirish vaqtida yana bir kuchning fayzi unga bo'ladi. Zira bundan oldin daraxt na meva beradi, na gullaydi. Ya'ni daraxt shunday mustahkamlanganda Alloh taolaning yana marhamatlari nozil bo'lib, Alloh taola unga meva ato etadi va u Alloh taolaning barakasidan fayz oladi. Demak, biz o'zimizda kamtarlikni paydo qilishimiz zarur. Chunki shundan biz nafsning qurbonligi haqqini ado eta olamiz va o'z iymonlarimizda rivojlana olamiz va bizni shu kunlarda qurshab olgan behuda narsalar, jumladan har bir uyda mavjud bo'lgan televizor, internet va hokazolardan saqlana olamiz va o'z iymonimizda rivojlanish uchun bu narsalardan saqlanishimiz shartdir. Shundagina meva va gul tugadigan shoxlar bo'la olamiz hamda Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'zimiznikini ham, o'z kelajak avlodlarimizning ham dunyo va oxiratini isloh qiladigan bo'la olamiz. Bir mavqeda u zot alayhissalom jamoatning porloq kelajagi to'g'risida xabar bera turib deydilar, bu davr ham ruhoniy urush davridir. Shayton bilan jang boshlangandir. Shayton o'zining barcha qurol aslahalari va makr hiylalari bilan islom qal'asiga hujum qilmoqda va u islomni yengishni xohlaydi. Biroq Alloh taolo shaytonni bu oxirgi jangda mangu yengish uchun bu jamoatni barpo qilgan. Demak, biz o'zimizni shayton bilan jang qilishga tayyor holatimizda. Demak, biz o'zimizni shayton bilan jang qilishga tayyor holatdamizmi deb hisob kitob qilishimiz kerak. U zot alayhissalom deydilar, uni tanib olgan kishi tabriklashga loyiqdir. Endi savob olishning vaqti qisqadir. Biroq yaqinda bir vaqt keladiki, Alloh taolo bu jamoatning haqqoniyligini quyoshdan ham ko'proq ravshan qilib ko'rsatadi. U paytdagi iymon savobga loyiq bo'lmaydi.
quyoshdek ravshan bo'lganda unda odamlar iymon keltiradilaru biroq savobga ega bo'lmaydilar. Tavbaning eshigi go'yo yopilgandek bo'ladi, ya'ni qabuliyat bo'ladi, ammo uning me'yori dunyo bizni hech narsa tushunmagan bu vaqtdagi me'yorlardek bo'lmaydi. U zot alayhissalom deydilar, hozir meni qabul qilgan kishi o'z nafsi bilan juda qattiq jang qilishiga to'g'ri keladi. Ba'zi hollarda u qarindoshlaridan alohida bo'lishga majbur bo'ladi. Uning dunyoviy va tijoriy ishlarida to'sqinlik paydo qilishga harakat qilinadi. Ko'p so'kinishlarni eshitadi va bugungi kunda ko'p mamlakatlarda yoki musulmon mamlakatlarda ayniqsa shunday bo'lmoqda. La'nat malomatlarni eshitadi, ammo bu barcha gaplarning ajr mukofoti Alloh taolo huzuridan unga ato etiladi. Biroq ikkinchi davr kelganda bir baland adirdan sel oqib tushganidek dunyo bunga juda ham yopirilib kiradi va hech bir inkor qiluvchi ko'rinmagan paytidagi tan olishlik darajasi qanday? U paytda iymon keltirish jasurlik emas, savob doimo aziyat davrida bo'ladi. U zot alayhissalom deydilar, Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirib Makkaning sardorligini tark etgan bo'lsalar, ya'ni ular Makkaning sardori bo'la olar edilar. Alloh taolo unga dunyoning podshohligini ato etdi. Keyin Hazrat Umar roziyallohu anhu bir adyolni o'rab oldi, ya'ni kamtarlikni tanlab oldi. Islomni qabul qilganda juda ham kambag'allik va maskinlik ahvoliga tushgan edi va mol davlati qolmadi hamda deydiki, harchi badabad ma kashti dar ab andaqtim, ya'ni endi nima bo'lishi kerak bo'lsa bo'laversin, biz qayiqni daryoga solib qo'ydik deyilganiga o'xshab Hazrat Umar shunday qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qabul qilganda Alloh taolo uning ajr mukofotidan biron bir hissasini olib qo'ydimi? Aslo. Kimki Alloh taolo uchun ozgina bo'lsa ham harakat qilsa, u o'z ajr mukofotini olmaguncha o'lmaydi. Harakat qilish shartdir. O'zi amal qilishi zarurdir. Olg'a qadam tashlash lozimdir. U holda Alloh taolo fazl marhamat qiladi. Bir hadisda rivoyat qilinishicha, agar biron bir kishi Alloh taolo tomoniga asta-sekin kelsa, Alloh taolo unga chopqillab boradi. U zot alayhissalom deydilar, biroz maxfiy bo'lganda uni tan olish iymondir. Hilolni ko'rib olgan kishi ko'rish qobiliyati kuchli odam deb ataladi. Birinchi kundagi oyni yoki ikkinchi, uchinchi kundagi oyni ko'rgan kishining ko'rish qobiliyati kuchliligidan dalolat beradi. Biroq 14-chi kungi oyni ko'rib, men ko'rib oldim deb shovqin so'ron ko'taradigan kishi devona deb ataladi. Alloh taolo bizga tavfiq ato etsinki, biz o'z iymonlarimizni mustahkamroq qiluvchi bo'laylik. Alloh taolaning ahkomlariga amal qilib turib, uning rizosini hosil qiluvchi bo'laylik. Hazrat Masih Maud alayhissalomning bayt haqqini ado etuvchi bo'laylik. O'z amallarimiz bilan dunyoga haq yo'lni ko'rsatuvchi bo'laylik. Alloh taolo bizga ato etgan fazl marhamatlarga haqiqiy tarzda shukr qiluvchi bo'laylik. Alloh taolo buning uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر